Eng mashhur yulduzlar ham arzon avtomobilda yurishi mumkin. Buni bilasizmi? Ularning millionlab pullari bo'lsa ham, o'zlarini oddiy odamlardek kamtar tutadiganlari bo'ladi albatta. Turfa olamning mazkur videoroligi aynan ana shunday arzon avtomobilda ko'chalarni to'ldirib yuradigan yulduzlar to'g'risida bo'ladi. Mel Gibson Sheryurak filmidagi roli uchun Oscar mukofotiga sazovor bo'lgan Mel Gibsonning hozirgi kunda cho'ntagida 425 million dollar puli bor. Shunga qaramay, yulduz 1976-yildan 1992-yilgacha ishlab chiqarilgan uzog'i bilan 30 ming dollar turadigan Toyota Cressida avtoulovda yuradi. Clint Eastwood Ushbu aktyorning boyligi hisoblanganda u 2015-yil yakuniga ko'ra 375 million dollarni tashkil etgan. Ammo 1980-yillarning eng yaxshi aktyori va minglab kino ixlosmandlarining ideali sanalgan Clint Eastwood General Motors kompaniyasining Typhoon rusumli avtomobilini hech ham o'zgartirmaydi. Ushbu avtomobilning narxi esa 30 ming dollarni tashkil etadi. Britney Spears Pop yulduzi ayni damda Las Vegasning malikasi hisoblangan bu xonanda 1990-yillardagidek porloq yulduz emasdir. Ammo uning hisobida bugun 170 million dollar miqdorda pul bor. U qimmatbaho mashinalarni bir emas, o'nlab sotib olish imkoniga ega. Biroq sobiq pop malikasi narxi 35 ming dollar turadigan BMW kompaniyasining Mini Cooperida yurishini juda yoqtiradi va uni mana necha yillardan buyon almashtirmaydi ham. Justin Timberlake Bu yigit aktyorlikda va xonandalikda ham bir paytning o'zida yaxshigina shuhrat cho'qqisiga erishdi. Shuning bilan birga pullarga ham 225 million dollar pulga ega shou-biznes yulduzi 1979-yilda ishlab chiqarilgan Volkswagen kompaniyasining Jetta rusumli avtomobilini juda yoqtirarkan. Bu avtomobilning narxi esa 16 ming dollarni tashkil etadi. Mark Zuckerberg Dunyoning eng yosh milliarderi va Facebook ijtimoiy tarmog'ining asoschisi hisoblanmish Mark Zuckerbergning hisobida 46,5 milliard dollar pul bor. U Kaliforniyadagi uyini 7 million dollarga sotib olgan. Ishonasizmi, bu milliarder 30 ming dollarlik avtomobilda yuradi. Acura avtomobili 2004-yildan 2014-yilga qadar ishlab chiqarilgan. Yaponiyada ishlab chiqarilgan mazkur avtoulov Markning eng sevimli va yagona mashinasidir.